Nexia 2 avtomobili sotiladi, toza mashina. Matiz avtomobili sotiladi. Nexia 2 avtomobili sotiladi. Nexia 2 avtomobili sotiladi. Nexia 2 avtomobili sotiladi. Nexia 2 sotiladi. Nexia 2 sotiladi. Nexia 2 sotiladi. Toza mashina 2013 yıl ishlab chiqarilgan. Donus motor, gidravlikasi bor. Eksport variant. Konditsioner yo'q, metan o'rnatilgan. 70 million so'm aytilyapti. Umuman kraskasi yo'q, fetnolari ham yo'q, toza. Balonlari yangi qo'yilgan, Champiro balon taqilgan. Aylanib ko'ramiz. Faqat naqdga sotiladi mashina, variant yo'q. Salon süper. Bir bölecek manzaraya karası. Oldurları. Lasetti bar örnatılgan. Audio sistemi özünüki. Mecigar pult örnatılgan. Oynanım kattası koyulgeniken. Xo'p, probegini ko'ramiz. 98 ming kilometr o'ziniki radnoy probegi. 70 million aytilyapti, faqat naqd sotiladi. Variant yo'q. Savdo bo'ldimi? Savdo bo'ldi. Necha? 62 yarim ga berilmayapti. Shunga qarab telefon qilasizlar, yozasizlar. Nomeringiz necha? 99. 99lik. 175 9404 qayerdik? Jarqo'rg'on. Nexia 2 sotiladi. 62 million so'm aytilyapti narxi. 2010 yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, motor 1.6 Donus motor, gidravlikasi bor, konditsioner yo'q. Benzindami? Benzinda. Ko'ramiz yoqlarida ham. Balonlar holati yangiday. Hali yursa bo'ladi. Mejigar pult o'rnatilgan. Xo'p. Bu mashina oldin metani bo'lgan mana joylari, teshik joylari bor. Metan olingan. Yani metanmi, propanmi garaj gaz balon qo'yilgan. Zapaskasi joyida. Kraskasi petnolari bor ekan. Bittami, ikkitami petnosi bor ekan bo'ldi. Udari yo'q. 62 million so'm aytilyapti. Salon super salon. Mana bu yoqlari kojina qilingan. Shumka qilingan mashina. Lasetti bar o'rnatilgan, Malibu richak qo'yilgan. Audio sistemi almashtirilgan. Xo'p. Video registratori bor. 189 ming kilometr probeg. Endi uni realni yo real emas bilmadim. Shunaqa yozilgan. 62 million so'm aytilyapti lekin. Shunga bo'lgani? Olmuş mu diyeceğim? Savda ne çıktı böyle? 57 bulak. 57 gibi bir maddesi. Variant böyle adam? Yok. Ne? Ne için nömer? 99-263. 99-263. 02-20. 02-20. Hayardaki? Kızırık. Kızırık'taki. Nexia 2 avtomobili satıladı. Oxirgi narxi taqalgani 35 milyon so'mga berib yuboradi. Undan ismim kam bo'lmaydi deyilyapti. Yani umuman kami yok. 33 so'ralgan berilmagan, balonlar yangi taqilgan. Oq rang bo'lgan, o'zining rangi sariq. Qaymoq bo'lgan, qaymoq rang bo'lgan, sariq bo'yilgan. Sonus trambler, gidravlikasi bor. Metan, nechtalik metan? Metan o'rnatilgan.
100 talik metan o'rnatilgan. Bagajı ham bor üstiga, taksiga. Taksi qilingan mashina. Sal xafa. 35 dan kam yo'q lekin. 33 ga berilmayapti. Lekin Nexia 2 2008 yil ishlab chiqarilgan. Shu taraf bor. Bunga yaxshigina mehr berish kerak. Lasetti bar o'rnatilgan, chiqol taqilgan, salon super. Xo'sh. Probegini bir ko'ramiz. 762000. Yo, osh bo'lsin. Qaytarmadi. Yoki undan ham ko'p bo'lgan bo'lsa qaytarganmikan? Audio sistem almashtirilgan. Qolgan joyi shu. Nexia har doimgidek. 35 oxiri. Undan bir sumim kami yo'q. Qayerdiki mashin? Jarqo'rg'ondiki. Telefon nomerini ayt. Ha. 90'lık 748 65 85. 35 milyon. Nexia 2 avtomobili sotiladi. 55 milyon so'm aytilyapti. 2009 yil ishlab chiqarilgan. Super konditsioner. Donus motor. Gidravlik. Konditsioneri bor, gidravlikasi bor. Eksport variant. Endi bir aylanib ko'ramiz hamma joyini. Balonlari yangi. Chevron balon taqilgan. Petnolari bor. Ettikda yo'llari bor shunaqa petnolari. Saloni super. Lasetti bar o'rnatilgan. Audio sistema almashtirilgan. Mejigar pulti o'rnatilgan. 190 000 km turibdi bu yerda. Endi aniq bilmayman nechaligini. Elgibe aytilyapti. Faqat naqdmi yo variantdan olsa bo'ladimi? Ha? Naqd sotiladimi yo variant bo'ladimi? Naqd, naqd. Naqd ke? Qayerdiki? Qumqo'rg'ondiki. Telefon nomeringizni ayting. 93lik. 636. 839. Faqat naqd sotiladi. Nexia 2 avtomobili sotiladi. Rangi oq. 55 million so'm aytilyapti. 2009 yil ishlab chiqarilgan. Donus motor, konditsioner, gidravlikasi bor, akkumulyator yangi qo'yilgan ekan. Metan nechtalik? 100 talik. 100 talik metan gaz baloni o'rnatilgan. Endi bir aylanib ko'ramiz buni. Petnolari bor. Orqada kraskasi bor ekan. Ya'ni daraxtga orqa bilan bor tegib olgan ekan. Xo'p, balonlari yangi. ₽55 aytilish narxi. Endi qolganini so'rayverasizlar telefon qilib. Saloni super. Sal chiqollari eskirgan, taqish kerak emasidan. Dehqonda mashinasi. Xo'p, audio sistemi o'ziniki. Probegi 194 000 km yozilgan. Bu qayerga ketdi bu? Bu ketdi mi birodar? Yo'lib ketdi birov. Bir bovani mindirib kallasini urib jumtdilar. Shu qop ketdi. Savdo nechchi savdo? Savdo 40.5 bo'ldi. 40 million 500 000 bo'ldi-a? Bermadingiz. Savdogar bo'ldi. Naqdga yo variant gaplashsa bo'ladimi? Naqdga. Faqat naqdga. Qayerdiki? Qumqo'rg'on. Qumqo'rg'ondiki. Telefon nomerini ayting. 99'lik. 679. 78-67. Matiz avtomobili sotiladi. 2009 yil ishlab chiqarilgan. 38 million so'm aytilyapti. Mana motori. Gaz balon o'rnatilgan. Mana shunaqa Matiz kraskasi toza deyilyapti. Yana o'zlaringiz kelib ko'rib olasizlar.
Bunun faraları yenge de türüptü. Balonları çarım ho balon koyulgen, yenge balon takılgen. Matiz görünüşüden yakşı. Süper matiz iken. Onu gaz balon. Temir, metan. Hop. Salonları yaxşı turibdi. Oldu. Super matiz. Probegi necha ekan? 99. Bu yaxshi-ku. 99 ming. Halol probegi a? Hozir 99 ming. Pulda ham bormi? Yo'q. Pulda yo'q. Buning savdosi necha bo'ldi? Savdosi zo'r. 32 berilmagan. Naqdga faqat. Telefon nomeri da ayting. 94'lik 205 20 00 faqat naqdga sotiladi. Nexia 2 avtomobili sotiladi. Toza mashina. 70 million aytilyapti. Kraskasi yo'q. 2016-yil ishlab chiqarilgan. 66 savdosi bo'lib turibdi, berilmayapti, naqdga sotiladi. 1.6 motor, konditsioner gidravlikasi bor, akkumulyator yangi qo'yilgan, mana ko'rinib turibdi, yangi metan o'rnatilgan. Mashina toza ko'rinishidan ham mana balonlari yangi, charm xol balon taqilgan. Nimaqasiga ko'rsagim? Balon 80 talikmi? 80 talik, 80 talik temir metan. Zapaskalari ham joyida. Yangi zapaska. Endi mashina 1.5 chiqadi bozorga, chiqavermaydi. Ha, mana qara, tozaligini qanaqa qara mana. Ko'raman mana. Yalpinga mana. Ha, ko'piniki zanglab qoladi bu yoqlar. Yaxshi turibdi mashina. Bekordan bekorga olmish oldi, so'ralmaydi. Shunda ham berishmaydi. Saloni prostoy. Lasetti bar o'rnatilgan, audio sistema o'ziniki, Lasetti rul taqilgan, tablolar almashtirilgan. Mana to'g'ri chiqqanda. Probegi qanaqa? 150 ming. 150 ming o'ziniki. Halol probegi 150 ming. 2016 oxiri chiqqan. Nexia 2. Qayerdiki? Denovda o'ziniki. Telefon nomeringizni ayting. 97'lik 552 2107 faqat naqdga sotiladi. 66'dan berilmagan, shunga qarab telefon qilib gaplashasizlar. 70 aytilyapti, ya'ni qaysida bor? Ozgina o'tishi mumkin, ko'p o'tirmaydi. Ha, hamma joyida.